islohotlar natijalari, yuz berayotgan o'zgarishlar va aholining kayfiyati avvalo mahallada seziladi. Shu ma'noda mahalla jamiyatimizning yorug' yuzi va vijdon ko'zgusidir desak mubolag'a bo'lmaydi. Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan hududlarni ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish maqsadida tashkil qilingan sektorlar, ishchi guruhlarining ushbu maskanlarda o'tkazgan o'rganishlari natijasida aniqlangan muammolar tezkorlikda hal qilinmoqda. Hamma joyda Oqqo'rg'on tajribasi qo'llanilyapti-da. Mana bugun o'zimiz mana viloyat nuroniy jamg'armasini bujonla maktabi kengashi a'zolari bilan keldik. Oqqo'rg'onda bo'layotgan ishlarni o'zimiz ko'zimiz bilan ko'rdik-da. Haqiqatan tajriba qilib boshqa joylarda foydalanilsa bo'ladigan ishlar amalga oshirilyapti ekan. Bir necha odam ish bilan ta'minlanishi, bu yerda aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash maqsadida ichimlik suvga quvurlar yotqizilayotgan ekan. O'zimizni Nurafshon shahrida ham hozirgi kunda juda ham yaxshi ishlar boriladi. Aholilar o'sha ichimlik suvlari bormagan mahallalarda aholi ichimlik suv bilan ta'minlanadi. Quvurlar tortilyapti, hattoki qurilmagan qolgan ko'priklar bor edi, chala qolgan. Ular amalga oshirilib, yangi ko'priklar qurildi. Mana bugungi kunda Nurafshon shahrining markazida nuroniylar 3 qavatli nuroniylar maskani qad ko'tarib, u yerda 2 qavatida biz ayollar uchun o'sha bujonlar maktabi uchun 2 xona ajratilib, juda ham chiroyli qilib jihozlandi. Bundan juda ham biz minnatdor bo'ldik bujonlar maktab rahbarlari. Endi yana ham haligi faoliyatimizni kengaytirib, juda ham katta ishlarga borish oldimizga maqsad qilib qo'ygan. Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumani 2 sektorga biriktirgan 7 mahalladagi 4447 xonadon, 5147 oilada 25047 nafar aholi istiqomat qiladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2022 yil 25 oktyabrdagi 2022-2023 yillarda mahallalar infratuzilmasini yanada yaxshilash bo'yicha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarori ijrosi doirasida Oqqo'rg'on tumanida ham katta hajmdagi qurilish, ta'mirlash ishlari boshlandi. Tuman 2 sektor hududidagi Qo'rg'oncha mahallasida aholi murojaatlarining asosiy qismi toza ichimlik suvi bilan bog'liq bo'lgan. Ayni kunlarda ana shu masala o'z yechimini topyapti. Qishloqqa yangi suv quvurlari tortilyapti. Yurtboshimizga rahmat. Mana shunday tashabbuslarni qilib hamma qishloqlarni obod qilyapti. Biz shundan nihoyatda katta xursandmiz. Xalqimiz nihoyatda rozi. Ko'ngillari ko'tarilib mana bizning qishloqlarga ham suv kelar ekan, uyimizdan suv chiqar ekan deb xursand. Tumanning Hosildor mahallasida ham ta'mirlash ishlari qizg'in olib borilyapti. Farovon ko'chasiga asfalt yotqizilmoqda. Yo'lning 2 tomoni obodonlashtirilib, salomatlik yo'lagi quriladi. 2 yil oldin juda ham loy yurib bo'lmaydigan ko'chalarida bolalarimiz maktabga, bog'chaga borib kelgan qiynalardi. O'zimiz ham yo'q bu yoqqa chiqqanda to'g'risi juda ham qiynalardik. Rahmat, shunchalik asfalt ko'chalar bo'ldi, gazlar kiritildi. Chaskadagi bolalar uylarga ko'chib kelmasdan turib, shunchalik ta'mirlab berdi. Shuningdek, hududdagi eski simyog'ochlar o'rniga temir beton ustunlar o'rnatilyapti. Transformator punktlari ta'mirlanmoqda. 2022 yildan boshlandi salbalar ekish jarayoni. 2023 yil to'liq kabellarni tortib, ko'chalarimiz yorug', charog'on, yosh bolalar, qariyalar qatnashlariga juda imkoniyatlar katta bo'lyapti. Ichimlik suv tarmog'i tortib bo'lingan bizning ko'chaga, hozirgi kunda har bitta xonadonlarga abonent berish, abonent o'rnatish, ichimlik suvini to'xtovsiz shaklda yetkazib berish choralari ko'rilyapti. Sektorning tashabbusi bilan yana bir xayrli ishga qo'l urildi. Hosildor mahallasida bo'sh turgan davlat mulki obyekti homiylik hisobidan ta'mirlanib, 9 uy-joyga ehtiyojmand oilalarga berildi. Ta'mirlab berishdi. Masalan, tepasini yopib, ichkariga ham tul, linolumlar qo'yib berishdi. O'g'lim deyladim, kelinim bor, nevaram o'zim o'tirib qish o'tdi. Murojaat qildim ularga, biz mashinada yashitgan joyimizga bizga yordam berishingizni, shu yerda uy-joy qilib berishingizni so'rayman dedim. Ko'rdi, uyimizni tepasini tul tashashdi, hammasini qilib berishdi, oyna eshiklarimizni almashtirib berishdi. Prezidentimizga kattakon rahmat. Tvetlarimiz, gazimiz, suvlarimiz bor. Mana yo'llarimizga tosh tashab berishdi. Hammamiz yaxshilab berdi-da, xursandman. Xalq ta'limi tasarrufidagi 50-chi umumta'lim maktabi tumanning chekka hududi Madaniyat mahalla fuqarolar yig'inidagi Bog'shamol qishlog'ida joylashgan. Jami 135 nafar o'quvchilar ta'lim tarbiya olayotgan maktabda yoshlarning sport bilan muntazam shug'ullanishlari uchun zarur sharoitlar yaratish maqsadida sport zali ta'mirlanmoqda. Nuroniylar kengashining a'zosi sifatida Toshkent viloyatining Oqqo'rg'on tumanida obodonchilik, qolaversa butun bunyodkorlik ishlarini o'z ko'zimiz bilan ko'rdik. Hurmatli prezidentimizning 408-chi qarori asosida aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash, ichki yo'llarni asfalt qilish, ko'cha chiroqlari bilan ta'minlash, qolaversa gaz, suvet suvlarni to'la-to'kis ta'minlashda juda katta o'zini mevasini bermoqda. Bu yil mana insonga e'tibor sifatli ta'lim yili deb e'lon qilindi. Buni juda katta ramziy ma'nosi bor. Har bir sohada insonning qadr-qimmati, e'tibori bu prezidentimizning o'sha
eng oliy qadriyat bu insonga bo'lgan e'tiborlari tufayli bo'layotgan narsa. Qolaversa ta'lim sifati. Ta'lim sifati qachon bo'ladi? Qachonki o'sha yetarli darajada davlat tomonidan e'tibor bo'lsa, ularga shu yetarli darajada sharoitlar yaratilsa, o'quv jihozlari, darsliklar bilan ta'minlansa. Mana biz hozir 50-chi maktab timsolida o'sha biz sektorlar bilan kelgan paytda ko'rib, bu yerda ham kamchiliklarni o'zlari bevosita tuzatishga o'zlari bosh bo'lganidan juda ham xursand bo'lib turibmiz biz. Biz nuroniylar kengashi sifatida mana shunday yurtimizdagi bo'layotgan ishlar doimo bardavom bo'lishini va xalqimiz doimo mana shunday ruh ko'tarinki ruhda yashab ijod qilayotganligidan biz juda xursandmiz. Hosildor mahallasidagi 2-chi kasb hunar maktabida o'quvchilarga 7 turdagi kasblar o'rgatilyapti. O'tgan yillar davomida sport zali ta'mirtalab holga kelib qolgan edi. Yaqinda mazkur bino ham homiylik hisobidan mukammal ta'mirlandi. To'liq jihozlangan inshoot o'quvchilar ixtiyoriga berildi. Men hozirda 5 yildan beri Turon yakka kurash sport bilan qatnashaman. Men shu 5 yil davomida ko'plab respublika, xalqaro, Osiyo kuboklarida qatnashib kelmoqdaman. O'tgan yil bo'lib o'tgan Osiyo chempionatida faqatli bronza medalni qo'lga kiritdim. Mana bugun sport zal ochilishi bilan bizga ko'plab sharoitlar yaratilib berdi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Rejalarim ko'proq Osiyo chempionatlarida, xalqaro chempionatlarda, jahon chempionatlarida, olimpiada o'yinlarida qatnashib, davlatimiz bayrog'ini yuqori ko'tarish niyatim bor. Qani kunlarda sport zalida mahalladagi 300 nafardan ziyod yoshlar sportning 10dan ortiq turi bo'yicha tashkil qilingan to'garaklarga qamrib olingan. Hududda fuqarolarning tadbirkorlik tashabbuslari qo'llab-quvvatlanmoqda. Xususan, Qo'rg'oncha mahallasida istiqomat qiluvchi Said Muhammad Tursunovning biznes rejasini amalga oshirishda ko'mak ko'rsatildi. Imtiyozli kredit olishga yordam berildi. Biz bu jo'jalarni o'zi bir kunligida olib kelamiz. Ularni har 10 kunligida yemlar alishib boradi. O'zlarini vaksinalar bor har 10 kunligida. Ular qonun turadi, suvga alishib beriladi. Yemlari tayyor keladi. O'shalardan olib kelib beramiz. Uzoq bilan 45 kunda yetiladi. O'rtacha 3 kilodan oshiq go'sht qiladi har bir jo'jamiz. Yana bir tashabbuskor Firuza Saidova tadbirkorlikning tikuvchilik yo'nalishini tanlagan. Ishbilarmon imtiyozli kredit hisobidan tikuv mashinalari oldi. Mahalladagi 7 nafar xotin-qizlarning bandligini ham ta'mirlashga erishdi. Tadbirkor ayollarni qo'llab-quvvatlash bo'yicha prezidentimiz qarorlari bilan subsidiyalar ajratib berish bo'yicha menga bular hammaligi yordam berishdi. Uyda xonadonimizda boshlagan edik 10 kishilik bilan. Keyin bizga xonadon sal kichkinalik qilib, keyin bizga yana kattaroq joy ajratib berishliklar bo'sh joyimiz bo'lganligi uchun keyin shuni auksionga qo'yish yo'li bilan auksionga qo'ydirib bu joyni bir yilga yutib oldik va shu yerda ish faoliyatimizni yuritishni boshladik. Kooperativimizga 10 kishini a'zo qildik va yana undan keyin yana 10 kishini a'zo qildik. Shu bilan 20 kishilik a'zo qilib hozirgi kunda ish yuritib kelmoqdamiz. Asosan ishlarimizni ayollar kiyimlarini, liboslarini tikishdan davom ettirmoqdamiz. Tumanning Hamzobod mahallasida turkman millatiga mansub yurtdoshlarimiz istiqomat qilishadi. Ulardan biri Lola Aydiyeva turkman milliy qadriyatlarini davom ettiryapti. Hunarmandchilik bilan shug'ullanmoqda. Tadbirkorga imtiyozli kredit olishda tavsiya berildi, faoliyati kengaytirildi. 2-3 kunda bitta ko'ylak tikishni chiqaza olaman. Shu mahallada yashaydigan turkmenlar bor. Ular buyurtma ham qilishadi, ham sotib olishadi. Nafaqat turkmen millati, o'zbek millatidan ham uni buyurtma qilib, tiktirib kiyishyapti. Mazkur mahallada istiqomat qiluvchi Nargiza Allayorova ayollar daftarida ro'yxatda turgan. Unga subsidiya hisobidan pishiriq tayyorlash uchun zarur jihozlar, uskunalar olib berildi. Tadbirkorlik faoliyatini boshlashiga yordam ko'rsatildi. Muhtaram prezidentimiz berayotgan yordamlari tufayli 2-chi sektor rahbariyati tomonidan bu ishlar ko'rib chiqilib, meni ayollar daftariga olishdi, tadbirkorlik yo'nalish bo'yicha va davlat tomonidan subsidiya ajratilib, menga pech berildi. Shu pechdan foydalanib, ishimni kengaytirish maqsadida ikkita yon qo'shnilarimni ishga jalb qilib, ayollar daftarida turganlarni ikkitasini ish bilan ta'minladim. Endi bu bilan faqat to'xtab qolmasdan, qolipli non, non mahsulot qandolatchilikni kengaytirib, mana shu yilda 2-chi yarmida 7-8 tagacha ish o'rnini ochish niyatim bor. Qo'qirg'on tumanida ham imtiyozli kredit hisobidan qurilgan issiqxonada pomidor, bulg'or qalampiri, bodrin ko'chatlari va mahsulotlari yetishtirilmoqda. Dehqonchilik bilan shug'ullanamiz. Oilaviy odamlarga ko'proq urug' yetkazib beramiz. Odamlar o'zlari olib kelishadi. Gohida o'zimiz olib kelib, ko'chatlarni chiqarib beramiz. O'zimizning tumanimizda urug'chilik do'konlari bor, o'sha yerdan olib kelishadi. Buyurtma asosida ekib chiqarib beramiz. Yil davomida ishlaymiz. Masalan, buni tugash davri kelishiga bir oy qolganda ikkinchi ko'chatimizni tayyor qilib turamiz.
Ya'ni pomidor, bodringdan keyin pomidor ekiladi. Pomidordan keyin yana bodring eksak, masalan, dekabrlarga chiqadi-da oxiri. Bo'sh o'tirgandan ko'ra tomorqadan ancha daromad ko'ryapmiz. Ikkinchi sektor rahbari bilan gaplashdik. Yana yer ajratilib, tomorqamizni kengaytirish niyatlarimiz bor. Bugun Oqqo'rg'on tajribasi mamlakatimiz bo'yicha keng ommalashtirilmoqda. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan boshlangan ushbu ezgu tadbirlarning asosiy maqsadi jamiyatda inson qadrini ulug'lashga, aholining yashash uchun munosib shart-sharoit yaratib berishga, kambag'allikni qisqartirishga qaratilgani bilan ahamiyatlidir.